Assalomu alaykum, hurmatli muhtaram Shavkat Miromonovich. Bizlar Respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya va radiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi Toshkent shahar filialining 27 nafar xodimlari sizdan yordam va panoh so'rab murojaat qilmoqdamiz. Siz O'zbekiston xalqining haqiqiy himoyachisi, mamlakatimizda adolat qaror topishi uchun tinmay mehnat qilayotgan, davlatimizda korrupsiyani batamom yo'qotish uchun barcha kuchlarni safarbar etib, xalqimizning munosib hayot kechirishi uchun harakat qilayotgan xalqning qo'rqmas farzandisiz. O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi paytida eng munosib nomzod sifatida sizni saylaganmiz va bu yilgi saylovda ham xalqimiz sizga to'liq ishongani uchun sizni saylash niyatidamiz. Ammo korrupsiyaga qarshi kurash kuchaygan bir paytda Onkologiya markazi Toshkent shahar filiali direktori Olimulloh Hakimov boshchiligidagi bir guruh shaxslar tomonidan korrupsiya harakatlari ochiqdan-ochiq kuchayib ketdi. Onkologiya markazi direktori o'zining qo'l ostidagi ishonchli shaxslar orqali bemorlar va ularning qarindoshlaridan kasallikni tuzatish bahonasida turli yo'llar va vositalar bilan pul mablag'larini talab qilib olish yo'liga o'tdilar. Pul berishga imkoni bo'lmagan bemorlarga shifoxonada turli sun'iy to'siqlar yaratilib, ularga shifoxonada joy yo'qligi bahonasida davolanish uchun shifoxonaga yotqizilmagan. Davolanayotgan bemorlarning aksariyati pul bermaganligi uchun ular o'z vaqtida jarrohlik amaliyoti o'tkazilmagan. Shifoxonaga davlat tomonidan berilgan qimmat narxdagi kamyob dori-darmonlarni ko'p qismi bemorlarga berilmagan. Bemorlarga shifoxona ichki dorixonasida tayyorlangan oddiy suyuqlik dorilari quyilgan. Lekin bemorlar kasallik tarixiga qalbaki yozuvlar kiritilgan va onkologik kasalliklarga ishlatilishi zarur bo'lgan dorilar hisobdan chiqarilgan. Markazga kelgan bu dori-darmonlar markaz direktori Hakimovga tegishli dorixonalarda noqonuniy chiqarilib, dorixonalardan bemorlar va ularning yaqin qarindoshlari tomonidan qimmat narxda ularni sotib olishga majbur qilingan. Bundan norozi bo'lgan fuqarolar tomonidan 2019-2020 yillar davomida O'zbekiston Respublikasi prezidenti nomiga va yuqori turuvchi idoralarga 181dan ortiq shikoyatlar kelib tushgan. Shikoyatdagi holatlar o'z tasdig'ini topgan. Lekin direktor Hakimov va bu ishlarda aybdor shaxslarga hech qanday chora ko'rmadi. Chunki direktorimiz o'zini respublikaning eng kuchli onkologi ekanligi, unga hamma katta rahbarlar yordam so'rab murojaat qilishini, huquqni muhofaza qiluvchi organlarda, prezident administratsiyasida va boshqa yuqori idoralarga ishlovchi rahbarlar bilan yaqin va qalin aloqada bo'lganligi ekanligi va unga O'zbekiston hududida hech kim chora ko'ra olmasligini doimo aytib keladi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2017 yil 4-aprelda prezident qarori 2866 sonli qaroriga ko'ra onkologiya xizmatini tashkiliy tuzilmasi tasdiqlangan bo'lib, tashkiliy tuzilmada tarkibida patomorfologiya bo'limi doimiy asosda faoliyat ko'rsatishi shartligi belgilangan. 2018 yilda respublika ixtisoslashgan onkologiya va radiologiya ilmiy tibbiyot markazi Toshkent shahar filiali tashkiliy tuzilmasida patomorfologiya bo'limi tashkil etilib, 2021 yilga qadar faoliyat ko'rsatib kelgan. Direktor Hakimovning harakati bilan 2021 yilning 8-yanvar kunida markazdagi patomorfologiya bo'limi O'zbekiston Respublikasi prezidentining prezident qarori 2866 sonli qaroriga zid ravishda qisqartirilib, tugatildi. Natijada bu bo'limda ishlab kelgan 26 nafar xodim ko'chada ishsiz qoldi. Bo'lim xodimlari ishlab kelgan binodan xodimlar direktorining buyrug'i bilan chiqarilib, bu bino Ipsum Patology mas'uliyati cheklangan jamiyati ixtiyoriga topshirilgan. Direktor Hakimov Sog'liqni saqlash vazirligiga bo'sh turgan bir qavatli 464 kvadrat metrli joydagi ushbu binoni davlat xususiy sheriklik asosida patomorfologiya laboratoriya xizmatlari ko'rsatish faoliyatini kiritishga e'tirozi yo'qligi haqida haqiqatga to'g'ri kelmaydigan va yolg'ondan iborat xat berish yo'li bilan Ipsum Patology mas'uliyati cheklangan jamiyat ixtiyoriga o'tkazib yuborildi.
Shundan so'ng 2020-yil noyabr oyidan bemorlardan olingan biopsiya va jarrohlik amaliyoti bajarilgan gistologik va sitologik tekshiruv materiallari Ipsum Pathology mas'uliyati cheklangan jamiyati laboratoriyasida amalga oshirilmoqda. Bizning patomorfologiya bo'limi xodimlari esa qonunga xilof ravishda ishdan bo'shatib yuborildi. Patologiya anatomik xizmati bu onkologik kasalliklarga to'g'ri tashxis qo'yilishi, ularni erta aniqlanishi va samarali davolashning o'zaro bog'liq va davomiy yo'nalishi bo'lib, bu bo'limning tashkiliy tuzilmadan chiqarib yuborilishi va tugatilishi, avtopsiya, ya'ni murdani yorish jarayoni o'tkazilmasligi, natijada shifokorlar tomonidan olib borilayotgan davolash tashxis ishlarining nazoratdan chetda qolishiga, noto'g'ri davolash amaliyoti hamda bemorlarning o'lim ko'rsatkichi ortib ketishiga olib kelmoqda. Markazda bemorlarning o'lim holatlari yildan yilga ko'payib bormoqda. Patomorfologiya bo'limi tomonidan 2020-yil davomida markazda o'lgan bemorlarning 20-tasida avtopsiya amaliyoti o'tkazilganda, ularning 13-tasida davolash jarayonida shifokorlar tomonidan noto'g'ri tashxis qo'yilib, bemorlarda noto'g'ri jarrohlik amaliyotlari o'tkazilishi oqibatida vafot etganligi aniqlandi. 2020-yilda shifoxonada vafot etgan 76 nafar bemor o'limi bo'yicha 36 nafar bemorlarda jarrohlik amaliyoti o'tkazilmagan va ularda avtopsiya amaliyoti bajarilmagan. O'lim sabablari aniqlanmagan 20 ta bemorda jarrohlik amaliyotidan so'ng o'lim holati qayd etilgan bo'lib, ulardan 15 nafarda filial direktori Hakimov tomonidan, 5 nafari esa boshqa bir shifokorlar tomonidan jarrohlik amaliyotlari o'tkazilgan. Sog'liqni saqlash vazirining 2019-yil 25-yanvardagi 68-sonli qarori buyrug'i bilan tasdiqlangan patologik anatomik tadqiqotlar o'tkazish tartibi to'g'risidagi nizomga asosan davolash profilaktika muassasasida kasallik oqibatida vafot etgan shaxsning murdasida avtopsiya usulida patogistologik tadqiqotlar o'tkazilishi shartligi belgilab qo'yilgan bo'lsa-da, markaz direktori Hakimov tomonidan qonunga xilof ravishda shifoxonada bo'lgan bemorlarda avtopsiya amaliyoti o'tkazilmasligi haqida topshiriq berilgan. Filial direktori Hakimov patomorfologiya bo'limi rahbari sifatida menga shifoxonada o'lgan bemorlarni avtopsiya amaliyoti o'tkazishni umuman taqiqladi. Chunki biz tomonidan avtopsiya o'tkazish natijasida Hakimovning qilgan noto'g'ri jarrohlik amaliyotlari orqali bemorlar vafot etayotganligi holatlari aniqlanishi boshlandi. Bu Hakimovning qilayotgan noto'g'ri ishlarini ochilishiga olib kelishi aniq bo'lib qoldi. Shu sababli Hakimov men boshchiligimdagi patomorfologiya bo'limini yopib yubordi. Yig'ilishlarda menga va bo'lim xodimlariga nisbatan bir necha marotaba ruhiy bosim o'tkazilib, turli tahdidlar bilan bizni qo'rqitish yo'liga o'tdi. Hozirda markazda avtopsiya o'tkazilmayotganligi oqibatida direktor Hakimov o'tkazayotgan jarrohlik amaliyotlari natijasida juda ko'p bemorlar vafot etmoqda. Bu juda qo'rqinchli oqibatlarga olib keladi. Sog'liqni saqlash vazirining 2019-yil 25-yanvardagi 18-sonli buyrug'iga asosan 2019-yil 1-fevraldan boshlab sog'liqni saqlash tizimida barcha davolash profilaktika muassasalariga faqat to'liq stavkaga ishga qabul qilish tartibi belgilandi. Patomorfologiya bo'limi xodimlarining yuqori tashkilotlarga yozgan shikoyat arizasi asosida sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan ishchi guruhi tuzilib, markazda o'tkazilgan o'rganishda shikoyatdagi holatlar to'liq o'z tasdig'ini topdi. O'rganishda filial direktori Hakimov qonunga zid ravishda o'zini boshqa bo'limlarga rahbar va jarroh vazifalariga tayinlab, davlat byudjetidan 50 million so'mdan ortiq pul o'zining shaxsiy manfaatlari yo'lida ishlatib yuborilganligi aniqlandi. Patomorfologiya bo'limi qonunga zid ravishda tugatilganligi sababli Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan uni tiklash yuzasidan direktor Hakimov zimmasiga vazifa yuklatildi. Ammo bu bo'lim tiklanmadi. Ipsum Pathology mas'uliyati cheklangan jamiyatida ijaraga to'lov 20 million so'm miqdorida, Shahronur tomonlari mas'uliyati cheklangan jamiyati 2 million so'm miqdorida qarzdorlik undirilmaganligi, shu bilan birga 2019-2020-yillar davomida 2 milliard so'mdan ortiq davlat mablag'lari qonunga zid ravishda sarflanishiga yo'l qo'yilganligi aniqlandi. Bundan tashqari, filial direktori Hakimov Abdullayevning topshirig'i bilan asossiz ravishda viloyatlardan murojaat qilgan jami 1167 nafar bemorlarni filial shifoxonasiga qabul qilish orqali Toshkent shahar
mahalliy byudjetdan jami 779 million so'm byudjet mablag'lari noqonuniy sarflanishiga yo'l qo'yilganligi aniqlandi. Mutaxassislar tomonidan Ipsum Pathology mas'uliyati cheklangan jamiyati amalga oshirish oshirayotgan tekshiruv tahlillari o'rganib chiqilib, patogenistlarning tashxislar noto'g'ri qo'yilayotganligi, natijada bemorlar o'limi ko'payib ketayotganligi, bemorlarda noto'g'ri tashxis orqali jarrohlik amaliyotlari qilinayotganligi ma'lum bo'ldi. O'zbekiston fuqarolari sarson qilinib, ularning har biridan 7 million 200 ming so'mgacha Hindistonga gistologik preparatlarni tashxislash uchun deb pul olinib, fuqarolarimiz aldab kelinayotganligi aniqlandi. Lekin shuncha faktlar aniqlangan bo'lishiga qaramay, markaz direktori Xolib Abdullayev hakim ishdan olinmadi. Unga noqonuniy chora ko'rilmadi. Aksincha u yanada battarroq bizni ta'qib qilib, umuman bizni shifoxonaga kiritmay qo'ydi. Sog'liqni saqlash vazirligiga shikoyatimiz bo'yicha o'rganish kelganida hamma xodimlarga va o'rganishga kelganlarga nima yozsa yozsin. Baribir o'rganish hujjatlari Chilonzor prokuraturasiga keladi. Bu yerda bu ishlar tinchib ketadi deb aytganman. Haqiqatan ham hozirda o'rganish hujjatlari Chilonzor tuman prokuraturasiga berilgan, u yerda hakimga hech qanday chora ko'rilmadi. Sog'liqni saqlash vazirligi esa uni ishdan olmadi. Direktor Hakimov hozirda yuqori turuvchi idoralarda ishlovchi katta lavozimdagi yaqin tanishlari orqali hamma masalani hal qilganligi, endi uni hech kim bezovta qilmasligini aytmoqda. Hurmatli muhtaram Shavkat Miromonovich, umidimiz faqat sizdan. Hakimov noqonuniy ishlari, bemorlarni noto'g'ri jarrohlik qilishi hisobiga, ularning bevaqt o'limiga sababchi bo'layotganligi, davlat mablag'larini katta miqdorda talon-taroj qilinganligi va boshqa qonunga xilof harakatlar uchun javobgarlikka tortilishi kerak. Sizdan adolat istaymiz.